Xayrli kech. Xo'p, boshladik qarang. 88-betdan 362 teplaxot deb boshlanganmi ko'lda? Shu masalani aytyapsiz-a? Xo'p. Teplaxot deyapti 362 da. Ko'lda 27 km taqsim soat tezlik bilan 3 soat. U tezlik qaysi harf? 27 km taqsim soat tezlik. V barobar 27 km taqsim soat. Tezlik bilan deyapti 3 soat. 3 soat bu nima? T harfi. T vaqt. Vaqt haqida gap boryapti. Time. 3 soat. Time so'zini T-sidan olingan. So'ngra bu ko'lda qo'yilgan so'ngra bu ko'lga qo'yiladigan daryoning oqimiga qarshi 4 soat suzibdi. Xo'p, so'ng oqimga qarshi suzibdi. Oqimga qarshi 4 soat suzdi deyapti. Yana bu nima edi? Vaqtni bildiradi. Vaqt yana T barobar 4 soat. Keyingi oqimga qarshi suzgan vaqti shu pastidan yozyapman. Agar daryoning oqim tezligi 3 km taqsim soat bo'lsa, agar daryoning oqim tezligi nima bu? Tezlik qaysi harf? V oqim tezligi. Demak 3 km taqsim soat bo'lsa deyapti. Teplaxot bu 7 soatda bosib o'tgan masofasini toping. Demak, masofasini toping deb nimani so'rayapti bizdan? Shu 7 soatda deyapti. Jami 7 soat mobaynida bosib o'tgan masofasi S masofani so'rayapti. Xo'p, tasavvur qiling, mana shu bayroqchadan teplaxot yo'lga chiqdi. Xo'p, teplaxot yurar ekan boshida oqim bo'ylab suzgan, ya'ni V teplaxot tezligi bilan V oqimni tezligi. Xo'p, oqim teplaxotga yordamlashadi birinchisida. Mana bu 3 soat mobaynida oqim bo'ylab suzgan. Oqim yordamlashgandan keyin S teng VT formulasiga ko'ra V ni joyiga siz endi oddiygina teplaxoti tezligini qo'ymaysiz. Endi V ni joyiga nisbiy tezlikni qo'yasiz. Ya'ni V nisbiy barobar oqim yordamlashgani uchun teplaxotni tezligiga qo'shasiz. Chunki oqim bo'ylab suzish osonroqda. Oqimga qarshi suzsak, oqim xalaqit beradi. Endi qarang, bu birinchi holat bo'lyapti. So'ng deyapti. So'ng oqimga qarshi suzgan. Hozir. Endichi? Yaxshi bo'ldimi? Tasvir tiniqmi? 2. Endi yaxshi, ha? Xo'p, ana endi bu safar keyingi holatda bu yoqdan bayroqchadan boshlagan. Endi teplaxot bu yoqqa qarab V tezlik bilan suzyapti, strelka qo'yibman. Oqim esa o'sha V oqim. Bu safar endi nisbiy tezlikni olasiz, yana S teng V nisbiy ko'paytirilgan T ga ko'ra nisbiyni olasiz. Faqat endi oqimga qarshi suzganligi uchun oqim xalaqit beradi. Nisbiy tezlik nima bo'ladi desam, teplaxotni tezligidan oqimni tezligini ayirib tashlashingiz kerak. Oqimga qarshi suzish qiyin bo'ladi. Agar teplaxot motorlarini kuchi yetolmay qolsa, oqimga qarshi kerak bo'lsa suza olmaydi. Bu yerda hozir ko'rib turibmizki, teplaxotni tezligi 27 ga teng. Oqimni tezligi esa 3. Bu bemalol oqimga qarshi suza oladi degani. Keling, birinchi mana bu oqim bo'ylab suzganda nisbiy tezlik necha chiqadi? Teplaxotni tezligi 27, oqimni tezligi 3. Oqim bo'ylab suzganda yordam bergani uchun 27 ga 3 ni qo'shamiz. Shunda 30 km taqsim soat. Hozir ikkalasi ham km taqsim soat, km taqsim soatda turganligi uchun birliklari bir xil bo'lgani uchun biz bularni qo'shib yubordik, mana. Endi S teng VT ga ko'ra S teng V son qiymati 30 chiqdi. T ni joyiga faqat siz 3 soatni qo'yishingiz kerak.
90 kilometre yürgen eken. Bunu eslab kalamız. Endi esa oqimga qarshi suzsa tezligi qanday bo'lib qoladi va nisbiy tezlik barobar 27 dan endi 3 ni ayirib tashlashingiz kerak. Shunda 24 kilometr taqsim soat chiqib qoladi. S barobar buni joyiga 24 kelyapti. Oqimga qarshi qancha soat suzgan? 4 soat suzgan qarang. Mana bu t ni joyiga endi 3 emas, 4 ni qo'yishingiz kerak. Shunda 16.01 dilda 96 kilometr oqimga qarshi suzgan ekan. Bizdan test tuzuvchi nimani so'rayapti? Jami 7 soatda deyapti. 3 soat va 4 soat jami 7 soatdagi bosib o'tgan masofani toping deyapti. Mana bularni jamisini hisoblang deyapti. Qancha masofa bosib o'tdi? Demak, 3-chi ishimiz S umumiy barobar buni 1, buni 2 desak, S1 ga S2 ni qo'shishni so'rayapti. S1 90 chiqdi. S2 esa 96 chiqdi. Qo'rsak 186 kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Orqasida shunday deyilganmi? Yo'q, 58.10 necha metrda chiqqan? U qanday 58.10 to'g'rimi 60 daqiqa chiqqanda hop ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. 362. 58.2 metr yozgan. U qanday chiqargan prosta tushunmayapman-da. Men xuddi shu usulda ishladim. 362 ni javobi yo'q, men topolmayapman. 362 bor orqasidagi. Ha, 58.10 100 dan 12 chiqibdi. 7 soat, 3 soat. Yo, bu shunday chiqadi, boshqa yo'l yo'q, yana kamchilik bor bu yerda. Xuddi o'tgan galgi masalaga o'xshab, bu yerda yana kamchilik bor. Agar teplohod ko'lda tezlik bilan 3 soat, so'ngra bu ko'lga qo'yiladigan daryo oqimiga qarshi 4 soat suzdi. Teplohod bu 7 soat davomida o'tgan tezligini toping, deyapti. Xo'sh, oqimning tezligini beryapti. Demak, oqimning tezligi oldin ham 3 soat suzganda ham bo'lgan. Xo'sh, 27 desak 81. Yo, bundan ortiq chiqmaydi. Mana shu to'g'ri yo'l yana o'sha boyagi masalaga o'xshab, bunda ham kamchiligi bor. Javobi agar shunday ishlagan bo'lsangiz, siz to'g'ri ishlagansiz. Xuddi shunday ishladim. Javob orqasiga qarasam, qanday chiqadi shuni tushunmadim. Metrga o'tkazsak, 1000 ga bo'lib yuborish kerak. Ko'paytirish kerak. 1000 ga ko'paytirsangiz 186 ming metr masofani bosib o'tgan bo'ladi. Bundan ortiq bo'lmaydi. To'g'ri ishlagansiz. Keyingi masalaga o'taylik, kamchilik bor. Yana boshqa matematikka ham ishlatib ko'rsangiz, baribir u ham xuddi shu javobni chiqaradi. Kafolat berib aytaman. Xo'p, qarang, matnli masallarni tashlab ketishga kelishgan edik. Qaysi mavzudan boshlab matnli masallar tashlab ketilgan edi? Shularni qaytadan tahlil qilib chiqsak hammasini. 10li kasrlardan boshlanganida. Shunaqami? Yo'q. Mana bu esimda. Taqqoslashni ham o'tgandik. Xo'sh. Mana 342 dan boshlab ishlasak bo'ladi matnli masallarni. 342 dan boshladik. Matnli masallarni ko'rib chiqamiz, keyin yangi mavzularga o'tib ketaveramiz. Birinchi orada tashlab ketilgan matnli masallarni ko'rib chiqaylikda. Bu ketaversinmi, tushundingizmi? Screenshot qilib oling, agar sizda o'qituvchi matematikadan tanishingiz bo'lsa, 5-sinf 2-qismi, 362 masalani u kishiga ham berib ko'ring. Aynan 186 ming metr yoki 186 kilometr javob chiqaradi. Kafolat berib aytaman. Chunki bizni ishlaganimizda xato kamchilik yo'q. U javob chiqmaydi. O'chirsam maylimi? Ketaversinmi? Xo'p, keyingi 342 qarang. 83-chi betni oching. 83-chi betdan 342-chi masala.
342 qarang. Oralardagi masofa 782 kilometr bo'lgan ikki shahar. Demak, ikkita shahar beribdi. Mana bu aytaylik birinchi shahar. Bunisi esa ikkinchi shahar. Domlar deb tasavvur qiling. Shu orasidagi masofa 782 kilometrga teng ekan. Davomini o'qiyman, qarang. İki şahardan iki poyezd bir-biriga qarab turli vaqtlarda yo'lga chiqdi. Birinchi shahar, mana bu ikkinchi shahar. İkkita poyezd yo'lga chiqibdi. Bu birinchi poyezdimiz bu yoqqa qarab yo'lga chiqibdi. Mana bu ikkinchi poyezdimiz bu tomonga qarab yo'lga chiqqan. İkkita poyezd. Bizaga aytayapti turli vaqtlarda. Birinchi poyezd 52 kilometr taqsim soat, ikkinchisi esa 61 kilometr taqsim soat tezlik bilan yurdi. Birinchi poyezdni tezligini va bir deyman. Buni aytayaptiki bizlarga 52 kilometr taqsim soat deyapti. İkinci poyezdni tezligi esa va 2 barobar 61 kilometr taqsim soat deyapti. Endi bizlarga savol quyidagicha. Birinchi poyezd 416 kilometr yurgandan keyin ikkinchisi bilan uchrashdi. Poyezdlar biri ikkinchisidan necha soat oldin yo'lga chiqqan? Xo'p. 416 kilometr yurgandan keyin aytaylik, mana shu yerda bayroqchada ular uchrashgan bo'lsin. 416 kilometr yurgandan keyin uchrashdi. Qaysini tezligi kattaroq deb o'ylaysiz? Qarang, ikkinchisi. Demak, ikkinchisi katta tezlik bilan yurdimi? Agar teng vaqtda chiqqanda edi, teng birdaniga start berdik vaqtga, teng vaqtda chiqqanda edi, mana bu ikkinchisi ko'proq masofa yurib qo'yishi kerak edi. Lekin ikkinchisi kamroq masofa yurgan. Shunda bu jami 782 kilometrdan 416 kilometrni birinchi poyezd bosib o'tgan bo'lsa, egallab qo'ygan bo'lsa, bunga qancha ulush qolgan shunda? Qancha masofa bunga qolgan? Ayirib yuborishingiz kerak. 782 dan ayirasiz 416 ni. 6, bundan bitta qarz olsak 7, 7 dan bir ketsa 6. 366 kilometr bunisiga qolgan. Xo'p, 416 kilometrni qancha vaqtda bosib o'tgan bo'ladi? Shuni topamiz, qarang. S barobar VT degan formulamizga ko'ra S ni joyiga 416, 416 barobar V ni joyiga birinchisining tezligi 52 ko'paytirilgan T. 52 ko'paytirish bu tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. 416 bo'lingan 52 barobar T. Nechi bo'ladi, qarang? 8 mi? Demak, 8 soat teng T birinchisi. Birinchisi 8 soatda bayroqchani oldiga kelar ekan. Bu bir qo'yib ishladim. İkincisi qancha soatda keladi, qarang. İkincisiga S ni joyiga endi 366 metr kilometr masofani qo'yasiz. Barobar V S ni joyiga endi 61 tezlik bilan ko'paytirilgan T ikincisi. Buni bu yoqqa bo'lish qilib o'tkazsangiz 366 bo'lingan 61 barobar T2. Bular qisqarsa 6 soat T2 ga to'g'ri keladi. Shunda qarang, agar bu 8 soat chiqyapti, bu 6 soat chiqyapti. Tasavvur qiling, bu qancha oldin chiqqan bo'ladi? Ko'proq vaqt yurib qo'yapti-da. Qancha ko'proq vaqt yurib qo'yapsa? 2 soat oldin. Ha, bo'ldi. Demak, bizlar T1 dan T2 ni ayirib yuborsak, oldin chiqqani kelib chiqadi. Bu degani 8 soatdan 6 soatda ayiryapmiz. 2 soat oldin chiqqan. Shuning uchun 2 soat ko'proq yuryapti-da, oldin chiqqani uchun ko'proq 8 soat to'g'ri kelyapti. Bu esa kech chiqqani uchun, yo'lga kechroq chiqqani uchun 6 soat kamroq vaqt to'g'ri kelyapti. Xo'p, keyingi masalaga o'tsam maylimi? Bu tushunarli bo'ldimi? Juda yaxshi savol ekan. Keyingi masalamiz qaysiga to'g'ri kelgan keyinda izlasak. 85-bit 553-chi masala. Bor ekan. 85-chi betdan turizda edik. Esla bilsangiz, nima qilgan edik?
matnli masallarni men tashlab o'taman. Keyin bu darsimizga ko'rib beraman. Hozir mavzuga doir misollarni tahlil qilaylik degandim. Esingizdami? Hozir endi o'sha tashlab ketilgan matnli masallarni tahlil qilib beryapman. Faqat matnlilarini ko'rib beryapman. 85-betdan 353. Matematika 5 sınıf 2 kısmı. Kater akım boyunca tezligi 23.7 kilometre taksim saat eken. Akım boylab sussa, akım boylab. Tezligi ve nisbi tezlikte ait yaptı. Akım boylab suzgana da 23.7 kilometre taksim saat tezlik bilan hareketlengen. Akımga karşı suzganda ise, hop, akımga karşı suzganda, nisbi tezligi qarang. 3.8 kilometre taksim soatga teng bo'lgan. Kater turg'un suvdagi tezligini ve oqimga qarshi tezligini toping debdi. Ustoz, ana 3.8 oqimni tezligi ekan qarang. Ha. Oqimni tezligini toping debdi. Oqimni tezligini beribdi bizaga. Ve akımlı tezliğe beraber 3.8 kilometre taksim saat getin. Katerning turgun sudagi tezliğe, yani katerini xususi tezliğini toping deyapti, kayıkını tezliğini ve akımge karşı tezliğini toping. Akımge karşı. Karşı tezliğini toping deyapti. Oqimga qarshi tezligi deganda nisbiy tezligi nazarda tutilyapti. Endi e'tibor qilamiz. Oqim bo'ylab suzganida mana oqim shu tomonga oqayapti deylik. Kater ham shu tomonga qarab ketyapti va qayiq va oqim. Bu oqim qayiqqa yordamlashadi. Oqim bo'ylab suzganida nisbiy tezlik qayiqni tezligi bilan bu qo'shiladi. Va qayiq plus va oqim. Nisbi tezlikni beryapti 23.7. 23.7 barobar deymiz. Qayiqni tezligini bermayapti. Qayiqni tezligi plus oqimni tezligini beryapti 3.8. Mana bu joyga 3.8 joylashtirdik. Endi bu tomonga minus bo'lib o'tib ketadi. Shunda 23.7 ayrilgan 3.8 barobar va qayiqni o'zini tezligi qolib ketadi. Ikkalasini hisoblashtirsak 9 nimta qarzo berdik. 2 bo'lyapti. Xo'p, yana 9. Bundan bitta qarzo bersak 1. 19.9 kilometr taqsim soatga teng ekan qayiqni tezligi. Ikkona ayirmasiga. Endi oqimga qarshi tezligi qanday bo'ladi desa, bu birinchi holat bo'lsa, ikkinchi holatga qarang. Oqimga qarshi bu vaziyatda nisbiy tezlik qayiqni tezligidan oqimni tezligini ayirishimiz kerak. Qayiqni tezligi 19.9. Oqimni tezligi esa mana 3.8. Hisoblaydigan bo'lsak 1 9 dan 3 ketsa 6 16.1 kilometr taqsim soat bo'ladi. Javob shunday qilib, javobimiz 19.9 va 16.1 cevabı kilometre taksim saatte çıkayaptı. İkkalasi ham. Tushunarli bo'ldi-da? Savolingiz bo'lsa marhamat. Kimda qanday savollar bor? Boyagiga o'xshaydi, faqat masofalar berilmagan bu yerda. Qarang, yana masala mana bu yerda 361-chi masala. 88-bet. 361. Qarang, birinchi bog'dan 2.172 tonna, ikkinchi bog'dan esa birinchisiga qaraganda 1.101 tonna kam olma terildi. Xo'p, ikkita bog' bor ekan. Mana birinchi bog'imiz. Xullas daraxtlar, tasavvur qiling. Birinchi bog'dan xo'p 2.172 tonna olma terilibdi.
Mana bu ikinci bog' deb tasavvur qiling. Daraxtlar. İkinci bog' esa birinci bog'ga qaraganda 1.100 dan 1 tonna kam. 1.100 dan 1 tonna kam. Olma terilgan. Bizaga aytayaptiki, ikkala bog'dan qancha olma terilgan deb savol beryapti. Bundagi terilgan olma miqdorini topish uchun kam degani uchun mana bundagi terilgan olma miqdoridan buni ayirib yuborishimiz kerak. Kam deyildi-da chunki. Demak 2.100 dan 72 dan ayiramiz 1.100 dan 1 ni. Bu 272 dan 101 ni ayirganday gap. 1.71 bo'ladimi? 1.100 dan 71 tonna. Demak bu ikinci bog'dan terilgan olma miqdori. Mana bu esa birinci bog'dan terilgan olma miqdori. Jamini hisoblayapti bizdan. Jami 2.172 ga 1.171 ni qo'shishimiz kerak. 2 ga 1 ni qo'ssak 3, 7 ga 7 14, 4 bir dilda, 2 ga 1 3 bir dilda bilan 4. 2 ta raqamdan keyin virgul. 4.100 dan 43 tonna jami olma terilgan. Menimcha tushunarli bo'lyapti. 362 da kamchilik bor deb aytib o'tdim. Buni yana izlanib ko'ring. Kamchiligi albatta bor. 364. O'chirsam maylimi? Ketaversinmi? Screenshot qilib oling kerak bo'lsa. Men buni o'chirib tashlayman. Qarang, davom ettiramiz. Xo'sh, 367. 367-chi masala. 367-chi masalada aytayaptiki, uchburchakning bir tomoni yo, to'xtang, 364 bor undan oldin. 364. Osona. 367 unda. Xo'p, bizaga aytayaptiki, uchburchakning bir tomoni 8.165 desimetr bo'lib. Mana uchburchagimiz bor ekan. Shuni bir tomonini aytayaptiki, 8.165 desimetrga teng ekan. U ikkinchi tomonidan 1.7 desimetr uzun deyapti. Shunda mana bu tomon bu tomonga qaraganda 1.7 desimetr kam desak bo'ladimi? Kalta desak qisqa. Nimaga shunday bo'lyapti? Uzun deyildi-ku. Nega biz qisqa deyapmiz? Chunki qarang, masala shartini aytaman. Qayta o'qiyman, qarang. Uchburchakning bir tomoni bor ekan. Bu tomon 8.100 dan 65 desimetrga teng ekan. U deyapti, ya'ni mana bu tomon deyapti. Ikkinchi tomonga qaraganda 1.7 desimetr uzunroq deyapti. Mana bu uzun bunga qaraganda. Shunda bu bunga qaraganda qisqa bo'ladimi? Mana bu bunga qaraganda uzun degandan keyin bu tomoni bunga qaraganda qisqa bo'ladi. Bizlar so'z o'yiniga qarshi so'z o'yini qilyapmiz-da. Xo'p, davom etsam bo'ladimi? Agar deyapti, uchburchakning perimetri 23.189 desimetrga teng bo'lsa, 3-chi tomonni toping deyapti. Qarang. Aytaylik, biz mana bu tomonni A tomon desak, B tomon shunda qisqa degandan keyin ayirishimiz kerak. 8.165 dan ayirishimiz kerak 1.7 ni. Xo'p. 865 dan 170 ni ayiring, necha chiqadi? Mana 8.100 dan 65 dan ayiramiz 1.7 ni. 5 ni o'zi bundan bitta qarz olsak 16 9 6.100 dan 95 bo'ladi. 3-chi tomonni s deyapmiz. Perimetr bilasizki,
perimetrini topish barcha tomonlari yig'indisiga teng. A plus B plus C. Perimetrini joyiga qiymatini qo'yamiz. 23.189 barobar. A ni joyiga 8.165 ni qo'yamiz plus B ni joyiga esa 6.195 ni qo'yamiz. Shunda qo'shilgansa mana bu ikkalasini hisob-kitob qilamiz. Qo'shamiz 8.165 ni. 10.0 bir dilda, 15, 16.6 bir dilda, 14, 15. Virgul taydan virgul. Mana bu 0 ni o'chirsak ham bo'ladi qoidaga ko'ra. 15.6 23.189 barobar bo'lyapti. 15.6 plusdan s. Mana bu tomonga ayirish bo'lib o'tib ketsa, 23.189 ayrilgan 15.6 barobar s. 23.189 dan ayiramiz 15.6 ni. 9 ni o'zi 2, qarz beramiz 13, 8, 1. Demak 8.129 chiqar ekan. S tomonimiz. Bu yoqqa tenglik qilsangiz ham bo'ladi. Javob mana shu. Xo'p. Davom ettiramiz. Keyingi matnli masalamiz qayoqda? Izlaymiz. Keyingi matnli masala 377 ekan. Ko'ryapsizmi? Uchizi 77 ga o'tamiz. 93-chi bet. 377-chi masalaga o'tdik. Toshkentdan Buxorogacha bo'lgan masofa 600 kilometrni tashkil qilar ekan. Tasavvur qiling, mana bu bayroqchamiz Toshkent. Va hokazo, endi sig'may qoldi, qarang. Mana bu bayroqchamiz esa Buxoro. Mana shu masofani aytyapti-ki bizlarga. 600 kilometrni tashkil qilar ekan. Bir vaqtning o'zida Toshkentdan 90 kilometr taqsim soat tezlik bilan yuradigan avtomobil. Demak, Toshkentdan avtomobil yo'lga chiqibdi. Buni tezligi 90 kilometr taqsim soat ekan. Yuradigan avtomobil Buxorodan esa tezligi 110 ga teng bo'lgan ikkinchi avtomobil yo'lga chiqibdi. Bundan esa 110 tezlik bilan yuradigan boshqa avtomobil yo'lga chiqdi. Ular yo'lda necha soatdan keyin uchrashadi? Tasavvur qiling, mana bu qora bayroqchada ular uchrashgan bo'lsin. Formulamiz bor edi, S teng VT degan. Faqat V ni joyiga nisbiy tezlikni olasiz. Quruqlikda qarama-qarshi harakatlanganda nisbiy tezlik qanday qilinardi? Qo'shiladi, yaxshi. Va birga V2ni qo'shasiz. Qarama-qarshi bo'lsa qo'shasiz. Quruqlikda suvda boshqacha boyna ko'rdik. Ana endi buni topadigan bo'lsak, V1 ni joyiga 90 ni, V2 ni joyiga esa 110 ni qo'shib yuborsangiz 200 kilometr taqsim soat bo'ladi. S ni joyiga 600 ni qo'yasiz, barobar nisbiy tezlik mana chiqdi 200 ko'paytirilgan T ni joyida T. 200 bu tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. 600 bo'lingan 200 barobar T. 2 nollariga javob bersak 6 ni 2 ga bo'lganimizda 3 soat. 3 soatda ko'rishar ekan. Menimcha tushunarli bo'ldi. Savolingiz bo'lsa marhamat. Xo'p, 3.178 ga qarang. 378 kechirasiz. Yer sharining eng baland nuqtasi Jomolungma yoki deyapti Everest cho'qqisi bo'lib. Xullas, eng baland cho'qqi Jomolungma ekan, yo bo'lmasa Everest deyapti. Uning balandligi deyapti mana cho'qqini. Aytaylik, mana shu cho'qqi bo'lsa, shu cho'qqini balandligi 8848 metrni tashkil qilyapti. Bu balandlikni deyapti kilometrgacha yaxlitlang deb savol beryapti. Kilometrga o'tkazish uchun buni nima qilishimiz kerak? Kilometrga o'tkazish uchun ko'paytirish kerak. Yo'q.
Minga bo'lish kerak. Minga bo'layapmiz. Endi virgul mana shu joyda turibdi desak, minga bo'lganimizda virgul o'ngga siljiydimi yoki chapga siljiydimi? Qayerga suriladi? O'ngami, chapgami? Chapga bo'lganingizda chapga, ko'paytirganingizda o'ngga suriladi. Chapga 3 ta raqam siljisa 8 butun mana bu yerga kelib qoladi. Bitta raqam, ikkita raqam, uchta raqam mana bu yerga virgul keladi. 848 kilometrgacha yaxlitlang dedi. Kilometrga o'tdik. Mana shu yergacha yaxlitlashimiz kerak. Bu degani 8 ni 5 dan katta, bunga 1 qo'shadi. Shunda 8 butun 8 bu 5 ga o'zgaradi va 0. Endi yana 5 ga to'xtaladigan bo'lsak, bu 5 bunga 1 qo'shadi. 8 bu 9 bo'ladi, o'zi tushib joydan 0 qoladi. 0 buni o'tganmiz siz bilan. Endi bu bunga 1 qo'shadi. 9 bo'ladi va joyida tushib joyida 0 qoladi. Xo'p, endi virguldan o'ng tomondagi 0 larni o'chirib yozsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bu degani 9 kilometr. Yo bo'lmasam metrga o'tkazganimizda nima bo'ldi? Metrga o'tkazganimizda mingga ko'paytirasiz. 9000 metr. Xulosa qilib aytganda 8848 ni yaxlitladik. 9000 metr degan javob chiqdi. Savolingiz bormi? Savollar bo'lsa marhamat. Buni o'tganmiz. Oldingi darslarda ko'rib o'tdik buni. O'chirib tashlasam maylimi doskani? Mana shu ma'lumotlarni ham yozib qo'ying. Dunyoning eng baland nuqtalaridan biri Juma Lungma ekan yoki Everest ekan. Shularni yozib qo'ying, balkim kerak bo'lib qolar. Daftaringizga tushirib qo'ying. Dunyoning eng baland nuqtalaridan biri ikkita joy nima qilinyapti yoki ikkinchi nomi ekan, Everestning ikkinchi nomi Juma Lungma ekanmi? Mayli, izlanib ko'ring. Balkim ikkoy alohida alohida joy nomidir. Balkim bittadir. Everest deyapti-da, ikkovini ham balandligini bir xil 8848. Men shunga hayron qolyapman. Ikkita joy nomini aytyapti-da. Ha, men o'zim ham shunga hayron qoldim. Ikkita joy nomini berib, bir xil balandlik beryaptimi deb o'ylab qoldim. Bu demak bitta joy nomi ekan. Xo'p, mayli, bilmadim yog'ini. Xabarim yo'q to'g'risi. Cho'qqilar bilan qiziqmayman deyman. Qarang. Dunyoning eng chuqur joyi endi okean bor ekan, Tinch okeanida Mariana cho'kmasi hisoblanar ekan. Mariana degan joy. Uni ham yozib qo'ying. Eng dunyoning chuqur joyi Mariana ekan. Bu Tinch okeanida joylashgan ekan. Xo'p, Mariana uning chuqurligi deyapti. Mana dengizda mana bunday bo'ladigan bo'lsa, buni chuqurligi suv desak 11022 metr ekan. Mariana chuqurligi. Bu chuqurlikni kilometrgacha yaxlitlang. Boyagi bilan bir xil mustaqil qoldirsam bo'ladimi? Cho'qqini shunday to'nkargan varianti bo'lyapti. Buni mustaqil. Eshitaman. Xo'p, bo'lmasa qayta ulanaylik. Online turizlar. Men yangi havola ta e'tiborli bo'lingizlar. Boshladik. Xo'p. 451 midi? Xo'p. Nima qiling? Mikrofonlarga e'tiborli bo'lingizlar. O'chirib qo'yingizlar mikrofonni. O'zim ovozim qaytib kelyapti. 451. Mikrofon ustiga bosing, o'chadi. Birinchi dalaning yuzasi 103.6 gektar ekan. Demak, mana bu birinchi dala desak,
Şunu yüzası. Yüze bilasiz S harf bilan belgilanadi. 103.6 gektarga teng ekan. İkincisinin yüzü ise undan 32 gektarga ortiq. Yana bu birinci dala ekan. Birinci dala. Mana bu ise ikinci dala. Bunga qaraganda, birinci dalaga qaraganda 32 gektarga ortiq ekan. Xo'p, shunda ikinci dalani yuzasi nima bo'lib qoladi desa, 103.6 ga 32 ni qo'shishimiz kerak. Shunda 3 ga 2 ni qo'shsa 5 135.6 gektar bo'lib qoladi. Qo'shish oddiy-ku. 103 ga 32 ni qo'shasiz, 10.6 sini davomidan yozib qo'yasiz. Endi aytayapti, birinchi dalaning har bir gektaridan 38 sentner, ikkinchi dalaning har bir gektaridan 32 sentner bug'doy hosil olinsa, buni har bir gektaridan, bir gektaridan qarang, 38 sentner hosil olinibdi. A bunda esa qarang, bir gektaridan 32 sentner hosil olinibdi. Şunda bize geyti yaptı ki, ikkala daladan kança hosil olingan jami hisobda deyapti. O'ylab ko'ramiz, bir gektarga shuncha to'g'ri kelsa, 103.6 gektarga qancha sentner hosil keladi? Birinchi daladan jami qancha hosil olinadi? Shuni hisoblashimiz kerak. Bir gektardan shuncha olinibdi. A mana bu 103 ta bor degani shunaqadan. Shunaqadan 103.6 ta bor degan. Ya'ni bunga mana uni ko'paytiring degan ma'noda. 103.6 ga 38 ko'paytiramiz. Bu oddiy edi ko'paytirish, esingizda bo'lsa 1036 ni virgul tashlab olasiz. Qo'ymaysiz virgulni. Ko'paytirasiz 38 ga. 48 8 4 tilda, 24 28 8 x tilda, 2 8. Xo'p, 18 ni 8 1 tilda, 9 10 1 tilda, 1 3 x 1 3. 8 16 6 1 tilda, 2 3 9 3. Yana ham siz kalkulyatorda qilib ko'ring. 39368. Virguldan keyin bitta raqam, bitta raqam tashlaymizda virgul qo'yamiz. Mana. Sentner. Sentner hosil olindi jami birinchi daladan. Ikkinchi daladanchi? 32 ni bunga ko'paytirish kerak. Jami qancha hosil olindi? 135.6 ni 32 ga ko'paytiramiz. Buni oddiy virgulni tashlab olsangiz, 1356 ni 32 ga ko'paytiring. Ko'paytiring 32 ga. 12 ni x 1 tilda, 10 11 ni 1 1 tilda, 6 7 2. 18 8 1 tilda, 15 16 6 1 tilda, 9 10 0 1 tilda, 4. Xo'p, 2 9 15 ni 5 1 tilda, 13 ni 3 1 tilda, 3 4. Bu 43392 bo'ladi. Virguldan keyin bitta raqam, bitta raqam tashlab virgul mana. Jamisi. Endi ikkala daladan jami qancha hosil olindi degan savolni o'rtaga qo'yapti. Ikkala daladan bizdan so'rayaptiki, mana bunga deyapti. Bu hosilni qo'shishimizni talab qilyapti. Mana bu hosilga bu hosilni qo'shib yoramiz. Ya'ni 393 ya 3936.8 ga 4339.12 ni qo'shishimiz kerak ekan. Buni tagma-tag qilib qo'shganimizda virgul tagidan virgul tushish kerak. 3936.8 4339.12 qo'shsak 10 0 1 tilda 15 16 6 1 tilda 6 7 12 ni x 1 tilda 7 8 virgul tagidan virgul. Bilasiz, virguldan keyin 0 kelsa, buni yozmasak ham bo'ladi. 8276. Demak, 8276 sentner hosil olingan ekan. Javob shu. Bu masalamiz ishlandi. Ustoz, eshitaman. Ana, mana shu kitobdan bitta masalani ishlamayotgandim-da, o'shani ko'rib berasizmi? Ayting, qaysini? Nechinchi bet va nechinchi masala? 70-chi bet, 281-chi bet. Masala 281-chi. 281-chi masala. Qani sizlar ham ochingizlar, 281. Xo'p, chizmalar qaysi biri? Bizlar A sini tahlil qilganmiz, adashmasam. B sini.
Bası. Yaxşı, basını başladık. Xoş. Bunda katta nima şeklimiz var ekan. Yo, birinci bunda qilaylik. Bunda turibdi. Xo'p, keyin esa mana bunday shakl berilyapti. Endi men ja kitobdagidek qilib o'xshatib chizmagan bo'lishim mumkin. Mana bu yer 9 dsm ekan. Mana bu yer esa 3 dsm ekan balandligi. Bu yer 7 dsm ekan. Xo'p, mana buni aytayap 3 dsm deyapti. Buna aytayapti yana 3 dsm deyapti. Mana bu yog'i esa balandligi 4 dsm ekan. Bizaga aytayaptiki, hajmini toping va to'la sirtini toping. Sirti S, yuzasini toping deyapti. Bu shaklni yuzasini va hajmini qanday topardik? Birinchi pastdagisini hajmini topsak. Pastdagisini hajmi V1 bo'lsa, tepadagisini hajmi V2. Shu shaklning umumiy hajmi nima bo'ladi desa, va umumiy hajm pastdagisini hajmiga tepadagisini hajmini qo'shishimiz kerak. Xo'p, endi pastdagi birinchisini hajmi nima bo'ladi desa, bu parallelepipedning hajmi. A ko'paygan B ko'paygan C formulasini eslatib o'tdim. Shunga ko'ra A si 9 ga teng, B si 3 ga teng, C si 7 ga teng. Ko'paytirsak 27 bo'ladi. 49 9 4 tilda 14 18 189 dsm kubda chiqdi mana. Endi ikkinchisini hajmini boshladik, qarang. Ikkinchisini hajmi yana shu formulaga ko'ra A si 3 ga teng bo'lyapti buni. B si ham 3 ga teng bo'lyapti mana. C si esa 4 ga teng bo'lyapti. 9 bo'ladi, ko'paytirsak 36 dsm kub bo'ladi. Shunda mana shu shaklimizni umumiy hajmi, qarang. Buni birinchi hajmiga ikkinchi shaklning hajmini qo'shib yuborishimiz kerak. 189 ga 36 ni qo'shamiz. Shunda bo'ladiki, 189 qo'shilgan 36, 15 ni 5 bir dilda, 11, 12 ni 2 bir dilda, xo'p, 225 dsm kubni beradi. Hajmini topish muammo bo'lmagandir. Lekin to'la sirtini topishda biroz o'ylab ko'rishimiz kerak. Tasavvur qiling, men birinchi pastda turgani shunday oldimda bu yerga joyladim. Mana bunday bo'lib turibdi. Qarang. Tepadagisini esa sal mana uni ushlayapman, tepaga ko'taryapman, qarang. Sal teparoqqa ko'taryapman mana bunday. Endi ikkovini ikkiga ajratayapman-da. Buni ustida turganimda oldimda tepaga ko'tardim. Shunda mana uni soyasi pastiga tushgan bo'ladi, qarang. Mana shunday joychaga soyasi tushgan bo'ladi mana. Endi ko'z olingizga kelsin. Mana shu joy soyada. Mana pas soya. To'la sirtini topishda qarang. Tepaga ko'tarib olganmiz. To'la sirtini topishda e'tibor bering. Bu mana bu tomonni topmoqchi bo'lsak, bu tomonni, mana bu tomonni yuzasini. Shu tomonidan bu yog'ida orqa tomonda yana bitta bor. Mana shundan yog'ida yana bitta bor. Mana bu tomonda. Qanday tushuntirsam ekan? Gugurt kerak bo'lyapti-da. Hozir men gugurt olaydi. Mana qutti ham bo'ladi. Va almagil ichoqroq bo'libsiz deb o'ylaysiz-da keyin. Gugurt qutti kerak. Mana. Qarang, mana bu gugurt qutidan foydalanyapman. Mana bu yoqadigan joyi bu yoqda bitta bor. Yoqadigan joyi buni orqa tomon, mana bu tomonda yana bitta bor. Xo'p, bizga mana shundan ikkita borligini bilib turibmiz. Bu degani, bu tomoni mana 3 dsm deyilyapti. A pasi esa mana 7 dsm deyilyapti. Yuzasini topish S barobar AB bo'ladi. 3 ko'paygan 7. 21 dsm kvadrat. Lekin bitta emasda mana bunaqa joydan 21 dan bitta emas. Bu tomonida ham bor, ikkita bor degan. Bu degan ikkita yon boshdiki. Xo'p. S1 desak 2 karra 21 bo'ladi. 42 dsm kvadrat bo'ladi. Biz hozir ikkita yonboshni topdik. Endi mana bu chiqarilgan joyiga qarang. Mana bu chiqarilgan joyi.
Mana bu joychasi. Mana mana bu joyi. 9 desimetr. Endi buni yuzasini topmoqchi bo'lsak, yana s ning a b formulani yozib qo'yay bu yerga. 9 ni 3 ga ko'paytirishimiz kerak. S ning 9 karra 3 27 bo'ladi. Lekin e'tibor bering, bu 27 dan bitta bu yoq emas. Orqa tomonida ham yana bor shunaqa. Mana bu tomoni bor va bu orqa tomoni ham bor. S2 mana shu 27 dan 2 ta degani, 2 ta 27. Bu degan 54 desimetr kvadrat degan. Endi qarang, tomini boshladik. Tomi bor va poli bor. Tomi nima bo'ladi qarang? 9 ni shunday chiqarsak, bu yer ham 9 desimetr bo'ladi. 7 ni shunday chiqarsak, mana bu yer ham 7 desimetr kvadrat bo'ladi. Yana shu formula tomidan qarang. 9 karra 7 63 bo'ladi. Shundan 2 ta bor. Tomida bor va polida bor. S3 barobar 2 karra 63. 126 desimetr kvadrat. Lekin degan joyi bor. Hozir mana uyingizning tepada turgani bor-ku mana bu. Bu mana bu yuzachani olib qo'yibdi-da. Ayirib tashlashimiz kerak. Faqat tomidan olib qo'yibdi, polidan emas. Biz bunday qilamiz, qarang. Mana bunda ehtiyot bo'lish kerak. Ha, kichkinasini poli buni olib qo'yibdi yuzasini. Shuning uchun olib tashlashimiz kerak. Xo'p, kichkinasini poli nima bo'ladi? 3 3 qarang. Mana bu yer 3. Bu yog'i ham 3. Qanday qilsak ekan? 9 ni olib tashlashimiz kerak-da. 3 x 3 mana yuza AB-ku. 9 ni olib tashaymiz. Xo'p, bunday bo'ladi. 63 2 ga ajraladi. Bittasi 63. Ko'rinyaptimi? 63 ayro 9. 54 desimetr kvadrat. Bittasi esa 63 sof turibdi. Mana bu shifti deymiz, tomi deymiz. Endi o'zimizni tilda aytaveraylik, kitobiy tilda emas, usti demaymiz. Xo'p, shifti deyapman. Shifti deb yozyapman. Shiftida mana bu egallab qo'ygan uchun jami 63 dan egallagan polni olib tashladim 9 da 54 chiqdi. Endi poli bor qarang. Pasi mana buni tagi bor. Bu tagi 63 ligicha turaveradi. Shunda bu ikkovini jami yuzasi S3 bo'lsa, 63 ga 54 ni qo'shamiz. 7 11 117 desimetr kvadrat. Pastdagi shaklni, mana tagidagi shaklni umumiy yuzasi qanday bo'ladi? Kimda fikr bor? Pastdagi shaklni umumiy yuzasi. A? Havasini qo'shib chiqishingiz kerak, yaxshi. Nima deysiz? Pastda yopilmagan yuzasi deyman, past. Mana pastdagi shaklni poli yopilmagan deyapsiz. Pastdagi poli yopilmagan deyapsizmi? Ha? Yopilgan tagi. Yopilgan, yopilgan mana. Pasi ham bor, tomi ham bor. Faqat tomida mana ustidagi shakl egallab qo'yapti. Xo'p. Buni V1 deyapsiz-ku, birinchi shakl desak. Mana esa ikkinchi shakl deyapmiz. Qarang, e'tibor bering. Shunda birinchi shaklni pastdagisi turgan, birinchi shaklni yuzasi S umumiy 1 deyapman. S1 plus S2 plus S3 ni qo'shishimiz kerak. S umumiy 1 barobar S1 nimaga teng? 42 ga teng. S1 42 qo'shilgan. S2 nimaga teng? 54. 54. S3 nimaga teng? 117 mana. 117. Bularni qo'shamiz. S umumiy 1 barobar bu ikkalasi 6 9 bu ikkalasi. Xo'p, 96 ni qo'shing. Nechi bo'ladi? Xo'p, qo'shsak 13 ni 3 bir dilda, 10 11 ni biri bir dilda 213 desimetr kvadrat ekan. Biz hozir pastdagi shaklni umumiy yuzasini topdik. Endi tepadagi shaklni ham topishimiz kerak. Tepadagi shaklni ham gugurtdaydi o'raylik. Mana bu yer 4 faqat. Keling, birinchi oldi tomonini topamiz. Mana bunday turibdi. Mana oldi tomoni va orqa tomoni bor.
ikkinchi ish deyapman-da, boshladik qarang. Oldi tomonni yuzasi 3 kara 4 s barobar 3 kara 4 12, lekin qarang. Lekin oldi bor, u orqasi bor. Shu 12 dan 2 ta bor. S1 desam 2 ta 12 bor degan. 24. Biz mana oldini topdik va orqa tomonini topdik. Endi o'ng tomoni va chap tomoni bor. S barobar o'ng tomoni va chap tomoni. Yana 3 kara 4 mana 3 va 4 o'ng tomon. 3 kara 4 yana 12 desimetr kvadrat bo'ladi. S2 desak shundan 2 ta bor degan. Bizaga mana bu kerak. Mana bu S2 kerak. 12 dan 2 ta. 2 ta 12 degan. 24 desimetr kvadrat bo'lyapti. Endi qarang. Bizi mana bu ikkita tomonini, o'ng tomonini va chap tomonini, oldi tomonini va orqa tomonini topdik. Ustini topamiz va polini topamiz. Usti nima bo'ladisa, shifti deylik. Shifti hech qanday nima bo'lmagan. Va bunga o'xshab yopilib qolmagan. Poli esa yopilib qolgan, pastdagi shakl yopib qo'yapti. Shifti qarang. Uchini tepaga ko'tarsak, bu yo 3. Bu uchini tepaga ko'tarsak, bu yo ham 3. 3 x 3. Shifti s barobar 3 kere 3 9. Lekin poli yo'q buni. Poli mana bu shakl egallab qo'yapti. Tamam. Desimetr kvadrat. Xo'p, bu endi nima bo'ladi desa, s 3 bo'ladi. Hammasini qo'shib yoramiz. İkinci shakl. Ustidagisi. Umumiy yuza 2 barobar s 1 qo'shilgan s 2 qo'shilgan s 3. Nima deysiz? Hisoblamadik-ku. Pastligini, kattasini. Aha. Tepasini hisoblamaymiz, bir tasiniki bo'lish kerak-ku. Yo'q, yo'q. Shunday qo'yganingizda, ustiga mindirganingizda, mindirganingizda katta pastida turgandan ham shuncha yuza olib qo'yiladi, bunisidan ham olib qo'yiladi. Mindirganingizda ikkalovida ham yopiladi. Tushunyapsizmi? Ha, mana. Mayli, almagelni ko'ravering. Mana. Mana mindirdik ustiga, mana shunday turibdi. Ustiga mindirganimizda buni poli ham yo'g'ib ketadi. Poli endi buni nimasi o'tib ketadi. A mana buni shiftidan shuncha yuza olib tashaladi, chunki bu egallab qo'yapti shiftidan. O'zini poli ham yo'q endi, tamam. Xullas sirti deganda, siz shu shaklda nimani ko'ryapsiz? Polini ko'ryapsizmi buni? Tepada turgan poli ko'zingizga ko'rinyaptimi? Yo'q. Buni shiftida turganini mana bu shifti desak, tepasi toma. Tomadan shuncha joyni ko'ryapsizmi? Gugurt bor joyni. Pasini yo'q, ko'rmayapsiz. Sirti degani ko'zingizga ko'ringan joyini yuzasini toping deyapti-da. Savol shu. Ikkalovida ham ketadi mana bu. Poli ham ketadi, buni ustida ham ketadi. Xo'p, hisoblasak. Qaysin tagi? Ha, hisobga olinadi. Chunki mana, mana bu shaklni siz bunday qaraysiz. Mana mendek shakl chap paramiz. Tayi bor, bu yog'i bor, mana bu yog'i bor, hamma joy bor. Hammasi bor mana, aylantirib tomosha qilasiz. Lekin qarang, lekin mana buni usta turgan gugurtni polini ko'rmaysiz. Poli yo'q. Chunki mana buni shiftiga yopishib ketgan u. Mana shu ustida turgan gugurtni polichalik joy, mana bu pastida turgan almagelni tepasidagi joyni egallab qo'ygan, tamam. Shu joyni ko'rmaymiz biz. Ham bundan ko'rmaymiz. Ham mana bundan ko'rmaymiz. Ikkalasidan ham ko'rmaymiz aynan shu joychani. Tasavvur qildingiz-a? Aylantirib tomosha qilsangiz hamma joyi bor buni. Xo'p, davom ettiramiz. Bizda mana 24, endi bu 24. Endi mana bu 9. 48 s umumiy 2 barobar. Bu 48, 48 ga 9 chi bo'la 57 mi? 57 desimetr kvadrat. Endi bizga tepasidagisini sirtini topdik, pastidagisini sirtini topdik. Umumiy sirt so'rayapti, 3-chi ish. Bize mana tepasida turgan va pastda turgan bunga mana buni nima qilishimiz kerak? Umumiysini so'rayapti. Jami shaklni, yuzasini so'rayapti. Ikkovini qo'shib yuborish kerak. S umumiy 1 plus S umumiy 2 ni so'rayapti.
Ya'ni 213 ga qo'shishimiz kerak, yana bu 57 ni. Shunda bu 270 bo'ladimi? Desimetr kvadrat. Mana shu javob chiqish kerak. Eshitaman? Ustoz, eshitaman. Menda ham xuddi shunaqa javob chiqqanda. Lekin orqasida boshqa. Lekin orqasida boshqacha, umuman boshqacha emas. 200. 279 chiqqan ekan. Keyin 500. 500. 540. Mayda kubigini pastma, orqasida 9 bilan farq bo'ladi-yu. Yo'q, yo'q, qarang. U egallab ketiladi u. Ko'rgan joyimiz sirti bo'ladi. Uni pastini ko'rmaymiz. Ham bitta jismda, tepadagi jismda ko'rmaymiz, ham pastdagi jismda shuncha joyda ko'rmaymiz. To'la sirti deyapti-ku. Ko'rgan joyimizda. Lekin ustoz anovni hisoblasak ham bo'ladi, lekin pastini olsak bittasini. 534 deyapti hajmi. Xo'p, 200. 279 chiqadigan. Hajmini ham boshqa beryapti. Oddiy hajmni boshqa beryapti, qarang. Hajm 500 nechi? Hajmni aytayaptiki 534 deyapti. A, unaqa chiqmaydi u. Faktu pastdagisini hisoblaysiz, tepadagi hisob qo'shsangiz 534 chiqmaydi. Hajmini boshqa berib yuboring. Ustoz, lekin bitta savolim bor edi, demak. Eshitaman. Eshitaman. Kichkina korobka bilan ana katta korobkani asosini masalan tagini bitta qilib olganda o'shaning uchun 9 qo'shgan mana shu. Lekin yuzasi sirti to'g'ri kelish kerak o'zi aslida. Yo'q, yo'q, qarang. Hozir mana tepadagi korobkani ko'targanimizda buni poli mana bu pastdagi korobkani to'liq yopib qo'yadi, shuncha joy yo'q degani. Olib tashlashimiz kerak. Mana olib tashladik. 63 dan 9 daydi 54 bo'ladi. Endi o'ziga nisbatan qarasangiz ham o'zini polini mana endi pastdagi korobkaga yopadi. Pastdagi korobka o'zidan yopadi. Bu pasi, buni pasi yo'q yana. Yana shu bo'lib qoladi mana. Shifti bor u, poli yo'q. Mana buni o'zi bo'ladi S3. Shifti bor, lekin poli yo'q bo'ladi. Bunda ham men sizga kafolat berib aytaman. A, javob ana shu chiqadi. Ishlattirib ko'ring. Yo, mana shunaqa chiqardim, faqat orqasida javob umuman boshqacha. Orqasiga naman kitob xato ekan. Nega bu faqat xato chiqyapti? Tushmayapti. Oddiy masala, xolar ham tushmayapti-da. Ko'nglim qolib ketdi peshona. Ya, ko'nglingiz qolmasin. Mayli, sizga ana qilib beraman. Shuni nima deydi? Boshqa matematiklarga ham aytaman, ishlaydi. Fikrini aytadi. Bu javob bo'lmaydi. Oddiy hajmiga qarang. Hajmiga. 225 toshni bu. 1000% kafolat. Hajmi shu chiqadi, 225 chiqadi. A, orqada 500 nechi deyapti? İkide şakil tepadagi hacim bilan pastdagi hacimni qo'shishingiz kerak. Xo'p, bundan oldingisi to'g'ri, lekin aslini videoda bor. Xuddi shunday qilib ishlaymiz unda ham. Bu lekin kamchiligi bor. Siz to'g'ri ishlagansiz. Agar shunday ishlagan bo'lsangiz. Xato qilmagansiz. Mayli, xo'p, yaxshi, davom ettiramiz hozir. Xo'p, qaysida qolgan edik? Buni screenshot qilib oling. 103-chi betda qoldik. Mana o'zim ham rasmga tushirib olaman. Ustoz, 103-chi bet. Hozir bir daqiqa. Men buni rasmga tushirib olay. Bir yüzü neçe dediniz? Bir yüzü üçüncü bitti de.
Qarang. Davom ettiramiz. 103 dan birinchi dalani yuzasini o'tdik. Endi 456 bir xil yo'nalishda harakatlanayotgan yuk poyezdlari. Qarang, 456. Bunda nima deyilyapti? Bir xil yo'nalishda harakatlanayotgan yuk poyezdining tezligi 1.2 km taqsim minut. Endi bu boyagi bo'lsa nima deydi? Yuk poyezdi bo'lsa, buni tezligi v yuk desak va yuk poyezdining tezligi 1.2 km taqsim minut deyapti. Minutni soatga o'tish uchun nima qilishimiz kerak? Bo'lish kerak 360. Yo'q. O'zi minutda ekan hammasi to'xtang. Minutda ekan shart emas o'tkazish. Mana minutda ekan o'tkazish shart emas. Kengisi aytayapti, yo'lovchi poyezdi bir xil yo'nalishda ekan. Endi ikkinchi tomondan yo'lovchi poyezdi ketyapti va yuk bo'lsin, mana yo'lovchi bo'lsin. 1-2 desak yaxshiroq bo'lar shuni. Chunki ikkalasi ham ye bo'lib qoldi. 2 bu 1. Xo'p, yuk deylik. Uni yo'lovchi deylik. Qarang, endi yo'lovchi poyezdining tezligi 1.5 km taqsim minut ekan. Bu degani 1 minutda 1.5 km masofa bosib o'tadi. Bu 1 minutda 1.2 km masofani bosib o'tadi. Agar deyapti, yo'lovchi poyezdi yuk poyezdini 12 minutdan keyin quvib yetsa, qancha vaqtdan keyin quvib yetdi deyapti? 21, kechirasiz. 21 minutdan keyin quvib yetdi deyapti. Hozir ularning orasidagi masofa qancha deb savol beryapti. Ularning orasidagi masofa s so'ralmoqda. Quruqlikda bir yo'nalishda harakatlansa tezliklar nisbiy tezlik nima qilinadi? Fikringiz. Ayrilishi kerak. Ayrilish kerak. Qarama-qarshi bo'lsa qo'shasiz. Va 1 2dan va 1ni ayirasiz. Kattasidan kichigini ayirasiz. Nisbiy tezlik barobar 1.5 dan 1.2 ni ayirasiz. Chunki birliklari bir xil qarang. Bemalol hisob-kitob qilavering. 15 dan 12 ni ayirgandagi gap 3 bo'ladi. Lekin virguldan o'ng tomonda bitta raqam bo'lish kerak. Bitta raqam sanab virgul 0 bilan to'ldirasiz. Kilometr taqsim minut. Endi s barobar qarang. S ni topish uchun vt bo'lish kerak. Mana bu v ni joyiga nisbiy tezlikni qo'yasiz. Shunda s barobar nisbiy tezlik 0.3. A t ni joyiga esa 21. Oddiygina 3 ni 21 ga ko'paytirgandagi gap 63 bo'lish kerak. Virguldan keyin o'ng tomonda bitta raqam sanab virgul qo'yasiz. Kilometr. 6.3 km masofada joylashgan. Yoki metrga o'tkazib yuborsak, metrga o'tkazib yuborsak, 6.3 ni nima qilamiz? Metrga o'tkazishda. Menga ko'paytirib yuborasiz. Shunda bitta nolimiz mana buni bitta raqam surishga xizmat qiladi. 63 bo'ladi. 63 ni 100 ga ko'paytirsangiz 6300 metrga o'tib qolasiz mana. Javobimiz mana shu. Eshitaman. Quvib yetgandan keyin ulardagi masofa qancha deyaptimi? Yo'q, yo'q. Quvib yetgandan keyin demadi. Quvib yetsa deyapti. 21 minutda bu mana buni quvib yetsa, oldin bunday turgan qarang. Mana bunday turgan ular. Uchrashib bitta yetib qolsa, shu yo'lovchi. Mana bu yuk. Buni tezligi kattaroq-ku. Bu bunga quvib yetib olsa deyapti. Hozir deyapti. Hali quvib yetmadi. Hali quvib yetmadi. Hozir deyapti. Ular orasidagi masofa qancha? Hali quvib yetmasdan oldin masofa qancha bo'lgan deb so'rayapti-da. Quvib yetmasdan oldin. Xo'p. Mana buni ishlagandik shekilli viloyat sport musobaqasida 457. Qanaydir ishlagan deymiz. Yana qaytib ketdi. Xo'p, yaxshi. Bari ko'ryapsiz, ozgina nuqsonlar bor. Xo'p, keyingisi 458.
Bunu hem işledik şekilde ya. Hop. Karın. 458 de ne madde yaptı? 458. İşle alasız mı? Ya ki işleyemez mi? Peynemezlikin. Sın barakken sak... Sakiste bulak ki bulamız. Ha, o son. Neticelen uzarı tak kaslayın diye. Ustaz, nitte bulak ki bulsay, o şengi bir koşamızı sorun. Yo yo, karın. Neyle, şunu işleyelik. Sımımız barakken, sın bulakı. Bana şu sın bulakın uzunluğu 26.8 metre eken. Sakiste ten bulak ki bulundu diye yaptı. Bulanı bulup çıkıpmız kırkıp kırkıp. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bana yetti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde ten bulak gibi olupmiz. Bize gayet yaptı ki, masalanı de yaptı. Aldın berilgenlerini santimetreye utkazıp, son onlu kasırını natural songa buluş kaydasıge kure yiçin dipti. Bunu santimetreye aldın utkazın de yaptı. Metrini santimetreye utkazsak, ne buladı? Santimetreye. Yüzge kupaytırış gerek. 26.8'ni 100 ga ko'paytirsak, 100 dagi bitta 0 mana buni o'ng tomonga surib qo'yishga xizmat qiladi. 268 ni 10 ga ko'paytirsak, 2680 santimetr bo'ladi. Endi 8 ta teng bo'lakka bo'libmiz, qarang. 2680 ni kasr chizig'i bilan yozaylik, 8 ga bo'layapmiz. Xo'p. Bo'linadimi yoki yo'qmi? 64 bo'lar ekan, bo'linar ekan. Hamday qilib bo'laveraylik 8 ga. Buni ichida 3 tadan bersak 24, ayirib olsak 28, yana 3 tadan bersak 24, ayirib olsak xo'p 40 bo'ladi. 5 tadan bersak 40 bo'ladi, ayirib olsak 0. Demak, har bir bo'lakcha 335 santimetrdan. Bu ham 335 santimetrdan. Har bir bo'lakcha shunday santimetrdan ekan. Xo'p, 335 santimetrni birdan metrga o'tkazib qo'yaveraylik. Buning uchun nima qilamiz? Metrga o'tkazish uchun santimetrdan metrga 100 ga bo'lishimiz kerak. Uchib qolmasizlarmi? Uchib qoldi. Xo'p, 100 ga bo'lib qo'yadigan bo'lsak, 335 ni bo'lamiz 100 ga. 100 da 2 ta 0 bo'lgani uchun virgul hozir mana shu yerda turibdi. 2 ta raqam chapga suriladi-da 3.100 dan 35 endi santimetrdan metrga o'tdik. 3.100 dan 35 metrdan har bir bo'lak to'g'ri kelar ekan. 362-chi masalani ko'ramiz. 362 da aytayapti. Elektr choynak 1 soatda 1.2 kilovatt elektr quvvatini iste'mol qiladi. Demak, 462 da aytayaptiki, mana bunday elektr choynagimiz bor ekan. Ushbu choynak 1 soatda 1.2 kilovatt quvvatni iste'mol qiladi. 1 litr suv bu choynakda 5 minut qaynaydi debdi. Agar shunga suv solsak, xo'p 1 litr su 5 minutda qaynar ekan. 1 litr su qaynaydi. Bunga necha kilovatt soat elektr energiyasi sarflanadi deyapti. Xo'p. Endi bu joyga e'tibor qiling. 1 soatda, ya'ni soatiga 1.2 kilovatt elektr energiyasini sarf etadi. 5 minutda qancha energiya sarf etadi deb topishimiz kerak. Endi minutdan bizar soatga o'tib olishimiz kerak mana buni. Soatiga deyapti, kilovatt soat deyapti. 5 minutimiz soatga qanday o'tkazamiz? 60 ga bo'ladi. 60 ga bo'lamiz, yaxshi. 5 ni bo'lamiz 60 ga. Shunda soatga o'tadi. Endi qarang, 1 soatimizga 1.2 kilovatt to'g'ri kelsa, 5 taqsim 60 soatga qancha kilovatt to'g'ri keladi deb
proporsiya qilib yuboramiz. X ni 1 ga ko'paytiramiz, x ni o'zi bo'ladi. 1.12 ni ko'paytiramiz 5 taqsim 60 ga. Xo'p, mana bu narsa 1.12 degani buni bizlar 12 taqsim 10 deyishimiz mumkin. Ko'paytirilgan 5 taqsim 60. 12 bilan 60 qisqarsa bu yerda 5 bo'ladi. Chunki 60 ni 12 ga bo'lsangiz 5 bo'ladi. 5 bilan 5 qisqarsa suratda 1 qolar ekan, makhrajda 10 qolar ekan. 1 taqsim 10 ni virgulli ko'rinishda yozmoqchi bo'lsak, 1 ni o'zini yozamiz. 0 da bitta raqam bo'lgani uchun bitta sanab 0 bilan to'ldiramiz. Mana. Xo'p, 0.1 kilovat soat quvvat sarf bo'lar ekan. Javobimiz 0.10. Davom etsam bo'ladimi? Bo'yicha ishlasam bo'ladi. Minut bo'yicha ishlasak ham bo'ladi. Keling, minut bo'yicha ishlasak qanday javob chiqadi? Minut bo'yicha ishlasak, mana bu soatni endi minutga o'tkazib qo'ying bo'ldi. Bu soatimiz necha minut bo'ladi? 60 minut. 60 minutda. Xo'p, 1.2 kilovat sarflasa, 5 minutda qancha sarflaydi deymiz? Buni buyoqqa ko'paytiramiz, buni buyoqqa. Shunda 60 ni x ga ko'paytiramiz. 60 karra x 1.12 ni ko'paytiramiz 5 ga. 60 karra x barobar, qarang. Bu 12 taqsim 10 desak, ko'paytiramiz 5 ga. 5 bilan 10 qisqaradi, bu yerda 2 bo'ladi. 12 bilan 2 qisqaradi, bu yerda 6 bo'ladi. X barobar 60 karra x barobar 6 bo'lar ekan. Bu buyoqqa bo'lishib o'tsa 6 taqsim 60 bo'lar ekan. 6 ga bu suratni ham, makhrajini ham 6 ga bo'lib yuborsak, shunda x imiz 1 bo'lar ekan bu. Mana bu 10 bo'lar ekan. Bu yana 0.1 kilovat hosil bo'lib qolar ekan. Minutga o'tkazib ishlasangiz ham 0.1 kilovat quvvat kelib chiqadi. Soatga o'tkazib ishlasangiz ham 0.1 kilovat degan natija chiqib qoladi. Bəsi shunga o'xshash ekan, qolganlari mana bu sum hisob kitob qarang, pulini aytayapti DSda. Xo'p, mana buni o'chirib tashlayman, qarang. Mana bu joyini. Turizi 56 ni o'chirib tashadim. Qarang. Mana bu masalada deyapti, davomida. DSda. Ushbu masalada deyapti, yuqoridagi masallarda 1 litr suvni qaynatishda necha so'm tushishini hisoblang deyapti. 1 litr suvni qaynatish biz uchun qancha xarajat bo'ladi? Shuni hisoblashimiz kerak ekan. Endi aytayaptiki, 1 kilovat soat elektr energiyasi narxi 250 so'm ekan. 1 kilovat uchun 250 so'm to'lar ekansiz. Hozir siz 1 kilovat emas, 0.1 kilovat ishlatyapsiz 1 litrni qaynatish uchun. Shunda 0.1 kilovatga qancha so'm to'lov qilasiz? 0.1 kilovatga qancha so'm bo'ladi deymizda proporsiya. 1 bilan x ni ko'paytirasiz, x ni o'zi 250 bilan ko'paytirasiz ana bu 0.10 ni. Shunda x barobar 250 ko'paytirilgan. Bu nimamiz? 1 taqsim 10 desak bo'ladi. 10 ni 0 bilan bularni qisqartirsangiz 25 karra 1 25 so'm. Demak, 1 litr suvni qaynatish uchun bizlar 25 so'm xarajat qilar ekanmiz. Aristonlar bilasiz 80 litr desak, 80 ga ko'paytirsak qancha bo'ladi shu? 2000 so'm. Bitta katta aristonimiz 80 litrlikni qaynatib chiqarishimiz uchun 2000 so'm xarajat qilar ekanmizda endi. Masaladan kelib chiqib davom ettiryapman. Aristonda. Xo'p, endi 476 ga o'tamiz. Bular ketdi matnning masalalari. 476 dengizchilar deb boshlangan. Buni o'chirib tashlasam maylimi?
Bizni mustaqil ishlab ko'ring. Mana bunga o'xshash asiga. Bular ketdi. Xo'p, keyingisi. Bu betni oching. Bir yuzi 8-betda yana matnli masalalar boshlangan. 476-masala. 108-bet. 476. Dengizchilar masofani dengiz milida yoki futlarda ham o'lchashadi. Bir dengiz mili deyapti. 6080 fut yoki 1853.2 metrga teng ekan. Bir dengiz mili qarang. Dengiz mili. Buni yozib qo'ying. Kerak bo'lishi mumkin. 1853.2 metrga teng ekan. Yodlab qo'ysangiz yana ham yaxshi. Bir dengiz mili shunga teng ekan. Yo bo'lmasa bir dengiz milini altı ming sakson fut. Zaget yaptı. 12 dengiz mili neçe fut buladı? 12 dengiz mili neçe fut geteyim? Kança fut buladı? Yana et yaptı. Ha? 72.000 fut olmuş. Ne var? Ha, santimetre de etti. 56 otudik düğüm ne otudik fut ne am? A savalımız şu iken, B savalımız ise 36 dengiz mili. Mili neçe fut buladı de yaptı. Fut ki utkişimiz gerek. Şimdi bu ne madde yani karak? Hop, bana bu 6080'dı. Bitta dengiz milimiz 6080 fut keting ekan. A shu 12ta deyapti. Buni ko'paytirish kerak. 6080 ga 12 ni ko'paytirasiz. 6080 36 ga ko'paytirasiz. Oddiy hisob kitob bo'lib qoladi. O'zingiz ishla olasizmi? Ha, metrdagisiga ko'paytirsak metrda chiqa. Agar bizlar 1853.2 metrni 12 ga ko'paytirsak, demak bizlar metrda chiqargan bo'lamiz. 30 mana buni 36 ga ko'paytirsak, yana metrda chiqargan bo'lamiz. Dengiz mili 1853.2 metrga teng. Xullas hisob-kitob bu yog'i. Hisob-kitob qilishingiz kerak. Oddiygina buni bunga ko'paytirib ko'paytirib topaverasiz. 477-ga o'tayapman. 72.60. Hisoblab bo'ldingizmi o'zi? Qarang, kompyuter monitori to'g'ri to'rtburchak shaklida bo'lib, uning kattaligi to'g'ri to'rtburchak diagonal uzunligiga qiyoslanib, düğümlerde o'lchanadi. Xo'p. Bizaga aytayaptiki, mana kompyuter monitori deyapti. Diagonaliga taqqoslanib deyapti. Düğümlerde o'lchanadi deb aytayapti. Bir düğümümüz, bir düğüm 24.14 mm bo'lsa deyapti. 17 düğümlü kompyuterimiz va 21 düğümlü kompyuterimiz qancha millimetrni egallaydi deb savol beryapti. Yana kim fikir bildiradi? Buni nima qilishimiz kerak? Ko'paytiramiz. Oddiygina 25.14 ni 17 ga, keyin esa 21 ga ko'paytirib hisob-kitob qilasiz. Oddiygina hisob-kitoblash, hisob-kitob qilish ishi ekan. Qaysi bir qiyinroq masala? Bir to'g'ri to'rtburchak tomoni shunga, ikkinchi to'g'ri to'rtburchakning yuzi birinchisidan 10 marta, 11 marta kichik. Agar ikkinchi to'g'ri to'rtburchak bo'yi shunday bo'lsa, enini topeyin debdi. 478 ni ishlolasizmi qarang?
478 da aytibdi ki, ikkita to'g'ri-to'g'ri burchak bor ekan. Birinchi to'g'ri-to'g'ri burchagimiz. Yana bitta shunaqa to'g'ri-to'g'ri burchagimiz bor ekan. Bizaga aytibdi ki, bir to'g'ri-to'g'ri burchakning tomonlari 22 santimetr ekan. 22 santimetr va deyapti, 4.8 santimetr deyapti. İkinci to'g'ri-to'g'ri burchakning yuzasi deyapti. Mana buni yuzasi S yuza. Buni yuzasiga qaraganda yuzasi 11 marta kichkina. 11 marta kichkina. Agar ikkinchi to'g'ri-to'g'ri burchakning bo'yi 6 santimetr bo'lsa, 6 santimetr bo'lsa, enini hisoblang deb savol beryapti. Xo'p, birinchisini yuzasini topib olar ekanmizda 11 ga bo'lsak, buni yuzasi kelib chiqar ekan. Birinchisini yuzasini hisoblashda a karra b degan formulamizdan a imiz 4.8, b imiz esa 22. Oddiygina 48 ni 22 ga ko'paytiramiz. 16 ni 6 1 dilda 8 9, 16 ni 6 1 dilda 8 9. Demak 6 15 ni 5 1 dilda 1056. 1056 chiqadi. O'ng tomonda bitta raqam bo'lgani uchun bitta raqam tashaymizda virgul qo'yamiz. Bu hozir santimetr kvadratda chiqdi. Shundan deyapti 11 marta kichik degandan keyin mana buni 11 ga bo'lish kerak. Bu degani 96 chiqib qoladi, qarang. Ha, hozir. Yana shu. Ovozim yaxshi kelmayapti. Sizlarga ham shunday emas? Shunday. Uzilyaptimi? Uzilib boryaptimi? Uzilib kelyapti ovozim. Endi davom ettirsak qarang. Buni yuzasini 11 ga bo'lsak, mana buni yuzasi kelib chiqish kerak. Virgulni tashlaysiz qarang. 105.6 ni bo'lasiz 11 ga. Virgulni tashlab yorib 1056 ni 11 ga bo'lavering. Buni ichida 9 tadan bersak 99 bo'ladi. Ayirib olsak 6 tushadi. Endi mana yordamga kelar, yana 6. Endi yana 6 tadan bersangiz 66 bo'ladi-da, ayirib olsangiz 0. 96 bo'lish kerak. Lekin degan joyi bor qarang. Virguldan o'ng tomonda bitta raqam. Siz ham virguldan o'ng tomonda bitta raqam hosil qilib qo'yishingiz kerak. Bu hozir santimetr kvadratda chiqdi mana natija. Endi mana buni yuzasi 9.6 ga teng ekan. A buni yuzasini topishda ham a karra b'dan foydalanasiz. S yuzani joyiga 9.6, a ni joyiga a, b ni joyiga 6. Bu ko'paytirilgan 6 miz bu tomonga bo'lish bo'lib o'tishi kerak. 9.6 bo'lingan 6 teng a bo'ladi. 9.6 demaymizda 96 ni bo'lamiz 6 ga. Bittadan bersangiz 6, ayirib olsak 36. 6 dan bersak 36, ayirib olsak 0. Mana bu 16 bo'ladi. Lekin virguldan o'ng tomonda bitta raqam. Bitta raqam sanaysizda virgul qo'yishingiz kerak. Bu a ga teng bo'lyapti. Santimetr kvadrat. Javob 1.6 santimetr kvadratga teng ekan. Mana bu ham yaxshi masala. Xo'sh, keyingisi. Nechinchi betga kelgan edik? 108-chi bet. 108-chi betdan o'zi mana bu yog'i 10lik asrlarni ko'paytirish ekan. Xo'p, qarang, yana bitta masala ko'rsak, shu bilan yakun qilsak bo'ladi. 479 oxirgi masalamiz bo'lsin. Ko'rmaganmiz-a 479 ni. Qarang. Do'konda 3 kunda 1240.8 kg un sotildi. Do'konimiz bor ekan. Shu do'konga e'tibor bering. Mana shu do'kondan 3 kun un sotilgan. 3 kun un sotildi. Bu 3 kunda qarang, jami. Jami hisobda. Jami hisobda 1200
1240.8 kilogram un sotilgan. 1240.8 kilogram un sotilibdi jami hisobda. Mana bu birinchi kun. Bunisini ikkinchi kun. Mana bunisini esa uchinchi kun deb olyapmiz, qarang. Birinchi kuni 543 kilogram. Mana bu kuni 543 kilogram un sotilibdi. İkinci kunu da yaptı. Üçüncü kunge karaganda iki martta kub un satıldı. İkinci kun, üçüncü kunge karaganda iki martta kub. Kub un satıldı. Şunda sizge savol. Bunu sana x deb olasız mı? Ya bunu x deb olasız mı? Qaysi birini x deysiz? Kichigini, kichigini x desangiz, bu nima bo'lib qoladi ikkinchi kundagi? Bu x kilogram bo'lsa, 2 marta ko'proq bo'lgandan keyin mana buni bizlar 2x kilogram un sotilgan deb olamiz. Bizaga aytayaptiki, 3-chi kuni necha kilogram un sotilgan deb savol beryapti. Bizlar endi mana bu kilogramlarini hammasini qo'shsak, 1-chi kundagiga, 2-chi kundagini, 3-chi kundagini qo'shganimizda jami hisobdagi miqdorni berishi kerak. Xo'p, qarang nima qilamiz. 543 qo'shilgan 1-chi kun, 2-chi kun 2x qo'shilgan 3-chi kun x. Shu jami kundagi bo'lish kerak. 1240.8. 543 bu tomonga ayirish bo'lib o'tib ketadi. 2ta x ga yana 1ta x ni qo'shib yuborsangiz 3x bo'ladi. 1240.8 ayrılgan 543. Ayırsak 1240.8'dan 543. 10 bundan 97 6. 697.8 3x barobar. Buni hisob kitobi 697.8. Bu ko'paytiruv uchimiz bu yerga bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 697.8 ni 3 ga bo'lishimiz kerak. Oddiygina mana buni 3 ga bo'lsak, 2 tadan bersak 6, 3 tadan bersak 9, 2 tadan bersak 6, yana 6 tadan berayapmiz. 2326 bo'ladi. Faqat nima qilishimiz kerak? X barobar 2326 virgul qo'yib olishimiz kerak. Virguldan bitta raqam turibdi o'ng tomonda mana. 232.6 kilogram un sotilgan 1-chi kuni. 2-chi kunni qanday topamiz? 2 ga ko'paytiramiz. Yashang, 2 ga ko'paytirib yuborsangiz ishingiz pishadi. O'zi 3-chi kunni so'ragan 2 ga ko'paytirishingiz shart emas. Agar 2-chi kunni so'raganda edi 2 ga ko'paytirardingiz. Javobimiz hozir. 3-chi kun necha kilogram un sotilgan? 232.6 kilogram un sotilgan. Xo'p. Mana shu yerda darsimiz nihoyalanadi. Flamaster ham tugadi, energiyam ham tugadi. Xo'p, tushunarli bo'ldimi? Screenshot qilib olasizlar. Men buni darsimiz shu yerda yakunlanadi deyman. Xo'p, men videoni montaj qilib tashayman degunimcha ham 12 bo'lib ketadi. Rahmat. Mayli, hammaga xayrli tun, yaxshi dam olinglar. Kelasi Zoom darslarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.